Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bizlar kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda Olmazor tumanida joylashgan 3,5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoni umumiy kvadraturasi 250 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarni soni 6 ta. Kichikroq podvol qismi bor. Hozir video davomida bu joylarni ham ko'rsatib, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Shunaqa chiroyli fasad ko'rinishiga ega bo'lgan imorat qurilgan. Hovliga kirish uchun alohida darvoza, navesi tagida ikkita katta mashina sig'adiganlik joyi bor. Hovlining o'rtasida yashil hudud uchun joy ajratilgan, paliflari tashalgan va eshik orqali hovliga kirganimizda chap tarafimizda hovli qismi uchun hojatxona. Bu joyda yana bitta naves bor. Navesning tagi tapchan qo'yish uchun mo'ljallangan va bu joyning tagi podvol. Asosiy bino 2 qavatdan iborat. 1 va 2 qavat aytib o'tganimizdek xonalarning soni 6 ta va kichikroq podvol qismi bor. Taxminan 5 4 razmerda 20 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Imoratga kirish uchun alohida eshigi bor, paradniy xod va o'n tarafda oshxonaga, ya'ni kirsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. To'kil qismlarda tosh ishlatilgan, mana shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan hovli qismi bo'ldi. Endi imoratning ichiga kiramiz. Neoklassik stilda remont qilingan. Demak, paradniy vход orqali imoratning ichiga kirdik. Bu joyda chap tarafimizda zal joylashgan. Oldida 1-qavat uchun umumiy hojatxona, 1-qavatda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona bor, ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bilan. O'ng tarafda ovqatlanish uchun mo'ljallangan bitta xona, stolovoy deb aytaylik, va yonidan oshxonaga o'tiladi. Demak, bu paradniy vход. Kirdik, chap tarafimizda zal. Zalni razmeri uzunasiga 7 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Bu joyda oyna romlari hovli tarafga qaragan tabiiy yorug'lik tushiradi va bu joyda mana tapchan uchun mo'ljallangan joyni ko'rishingiz mumkin. Patologlarning balandligi 3,5 metrni tashkil qiladi. Televizor o'rnatilgan joyda vinitanka ishlatilgan. Bu joyda 1-qavat uchun umumiy hojatxona. Umumiy yuvinish xonasi qilinmagan 1-qavatda, sababi 1-qavatda joylashgan mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Bu xonaning razmeri uzunligiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Lustrasigacha ilib qo'yilgan tayyor holatda faqat mebellarni olib kirib jihozlab olsangiz bo'ldi. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi joylashgan. Bu joyda rakina, vanna, tahorat qilish uchun sharoitlari bor va unitas o'rnatilgan. Demak, imoratni ichiga kirganimizda chap tarafimizda zal bo'ldi. Uni oldida mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. O'ng tarafda oshxona joylashgan. Bu joyda stolovoy, ovqatlanish joyi. Devorlariga ham berishingiz mumkin, atachentalar qilingan. Sifatli remontdan chiqqan uy. Yangi holatda. Demak, bu joyda oshxona. Krashinli kuxurning garnitur yasatilgan. Chiroyli qilib, ranglari ham podvorkalari juda chiroyli chiqqan va bu joyda texnikalar bilan jihozlangan. Hofman brendiga tegishli bo'lgan texnika. Demak, duxovka, mikrovalovka, oldida gazli plita va bu joyda o'rtada astrovok. Bu joyda Hofman brendiga tegishli bo'lgan xaladelnik. Hovli tarafdan alohida vход bor. Mana shu eshik orqali oshxonaga kirsa bo'ladi. Va bu joyda katelning joylashgan. 2 do'konli katel, 200 litr suv sig'imiga ega bo'lgan bo'ylari bor. Rashidiy tenebak va teplый pol uchun nasoslar o'rnatilgan. Ko'rsatilgan joyimizda oshxona bo'ldi, bu joyda stolovoy, ovqatlanish joyi. Endi imoratni 2-qavatga ko'tarilamiz. Imoratning 2-qavatida 4 xona joylashgan.
İkinci kanatki kotarlılık. Çap tarafta iki tane, oyun tarafta iki tane ve ikinci kanat için umumi hacat tane var. Sual verişiyle mümkün. İkinci kanatki kotarlılık yani çap tarafta bitti eşi durdu. Şu eşi ortalı iki tane içeri kırılır. Otağını uçağa yotoxona bitta xonasini garderob nisbatida foydalansa bo'ladi. Yoki yosh bolasi borligi qulay variant. Bu joyda mana spal. Bu spalning razmeri uzunligiga 4 metr va eniga 3 metrni tashkil qiladi. Yotoxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi joylashgan. Mana shu ko'rinishga ega. Bu joyda yana bitta yotoqxona bor. Kattagina yotoqxona, razmeri o'zidasiga 10 metr va eniga 4 metr. Bu yotoqxonaning ichida ham alohida o'zining yuvinish xonasi joylashgan. Ko'rib turganingizdek, bu joyda vanna ustavka qilingan. Har bitta etajda elektrikasi alohida yig'ilgan. Bir-biriga nagruzka tushmaydi. Demek bu joyda ikinci qavatda joylashgan umumiy hojatxona. İkinci qavatda joylashgan 4-chi yotoqxonani ichiga kirib keldik. Bu yotoqxonaning razmeri 5x4. Demek ikinci qavatda 4 ta xona bo'ldi. Eslatib o'taman, birinchi qavatda oshxona, stolovoy, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va 2 ta sanuzel bo'ldi. Bitta sanuzel birinchi qavatda joylashgan, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonani ichida joylashgan. Bu uy joylashgan manzili Olmazor tumani, Orientir Keles mostiga yetmasdan o'ng tarafdan Olmazor tarafdan kelayotgan yilida o'ng tarafda bo'ladi. Yer uchastkasini razmeri 3,5 sotik. Xonalarning soni 6 ta bo'ldi. 2 ta qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan, 1-chi va 2-chi qavat. Umumiy kvadraturasi 250 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Bu joyga qiziqqanlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.